Odamlar наоборот zo'r bo'lib qolibdi. Avval g'urbat qilib bir birini so'kaveradi. Hozir mana biznes qilyapti. Aka, mana uy tuxumi bor deydi, mana bidapes bor deydi bolalar. Молодец. Mol qochiryapti mana уже mana. Ustalar bor ekan mana darvozaga ishchilar kerak emasmi deydi mana. Mana malyarlar bor ekan. Har xil ishchilar mana biznes qilyapti odamlar уже mana ko'rdingizmi? Vaqtini bekor ketkazmayapti, yashasin. Rahmat og'ajonim, Berlin og'a, rahmat. Tinajon. Asalim, nima yig'lading? Ko'zlaring qizargan san. Nima his qilyapsan? Mana bu oqqan suv oqadida jon. Ko'p gapiryapsiz. Nafas yo'lini bo'g'dilarmi yo? Dina yaxshi odam. Ichdingizmi yo? Dina? Enang davomini tilingiz. Nega? Yana tashlab ketding nega? Yana tashlab ketding nega? Deb qo'ying bitta. Nigina lekin yaxshi qiz. Bu tomonda Nigina, bu tomonda siz tursiz, bilasizmi kimni tanladim? Пошел нахуй. Sizni tanladim-da, jonim. Sizni.